30 yil deganda yengillik a. Damaschi akalar, Damasni yengisi 2026-yildan boshlab O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Bitta videoga layk bosib qo'yasizlar, sizlar bilan hozir ko'rib chiqamiz. Narxini eshitib, kommentariyada fikr qoldirmasangiz bo'lmaydi, videoni oxirida narxini aytaman. Avtomobilimiz nomi Chevrolet N400. Gabarit jihatdan, ko'rinish jihatdan, hamma narsadan hozirgi O'zbekiston sharoitidagi Wuling mashinasi bilan bir xil. Aynan shu kompaniya bilan hamkorlikda ishlab chiqarilayotgan avtomobil bo'ladi. Faqatgina Wuling dvigateli 1.2 litrli bo'lsa, bu avtomobilimizning dvigateli o'zimizni легендарный Cobaltga o'xshagan 1.5 litrli MPI dvigatel bilan jihozlangan. Xohlasangiz metan, xohlasangiz propan, umuman muammosiz tushaveradi. Ikkita pozitsiyada ishlab chiqariladi. Bittasi yuk tashuvchi va bittasi yo'lovchi tashuvchi. 7 kishilik mashina bo'lib, hamma komfortlari mavjud. Ya'ni konditsioner deysizmi, обогрев deysizmi, hamma narsasini bilan qilishadi. Narxiga keladigan bo'lsa, akalar, 186 milliondan oshiq, ya'ni 15 ming dollarlar atrofida bo'ladi. Fikringizni kommentariyada kutib qolaman. Siz qaysi birini tanlov qilgan bo'lardingiz? Bu videoni hozirdan Damasi bor va Damas olmoqchi bo'lgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying.